Noldan. Noldan. Uzvarışka, kısa müddetki bu. Bolora, bolora da. Aloqaya çıkkilar ortalar, yine biten noldan top koydum. Bolora da. Naqd kendi neç pulga bitadi? Bir yarımga bitadi? Buzuldu. Berilmadi ortalar. 50 dolar üstünde janjal bo'ldi. Fotosi mi? 80 ta limitam bor. Neç pul deyapsiz narxini? 4 milyondan tushib beramiz. 80 ta limitam. Reduktorlar bilan birga. Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. Yaxshi. Hakamız neç pul derek ya? Hakem neç pul yapız bunu? Variant ki yapışağımız mı? Fakat ne pul ya? Moşne ki bank terkisi ki? Banktan pul versek? Banktan pul versek. Ham bula verade. Bula verade. Afsus ki ona orka tamamını yapıştırıp koyuptu. Bu musa pollarını korsatken bulardı. Hani görülüçü bu tamam görünüşün hakem? Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Qo'qon moshina bozori yuribmiz, o'rtoqlar Damas narxlarini e'tiborlaringizga havola qilganman. Barakani dodda xo'jasi bo'ldi. Bir soatcha baraka bo'ldi, o'rtoqlar. Bir soatcha bo'ldi. Endi qisqa-qisqa joylardan sizlarga iloji boricha yetkazishga harakat qildim. 2014, 191 ming yurgan petnosi bor. 5950 ga baraka bo'ldi. Hurmatli do'stlar, undan tashqari sizlarga Damas 1ni 0 dan ko'rsatganman. Bir so'm pulsiz 0 dan Damas 1 ko'rsatganman. Iloji boricha pechkani oldiga yaxshilab joylashib, qora choy, ko'k choylarni damlab o'rtoq, mahkam bo'lib o'tiringlar. Sababi zo'r video bo'lgan 2012, 8, 19, 18, 98 hamda o'rtoqlar 2001 yilgi va o'sha Damas 1 ni Damas 2 qilinganini juda ham chiroyli qilib ko'rsatganman. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar o'rtoqlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. 100 mingta bo'lishimizga juda oz qolmoqda. Sizlardan yordam bo'ladi, kanalga albatta obuna bo'linglar. Laklar sonini ko'proq qilsanglar o'rtoqlar, videoni juda ham ko'plab joylashtirishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlar ko'rishay. Mana obunachilar ko'ryapsizlarmi? Sog' bo'linglar akalar. Rahmat hammaga. 100 mingtaga oz qoldi, gazini bosinglar. Yaxshi kunlarda deb ko'rishamiz. Ertaga Namanganda Norindan sizlar bilan ko'rishish nasib qilsa. Sizlar davom etamiz. 97 yil ishlab chiqarilgan mana sizlarga holati. Damas 2 qilingan, cho'chqacha qilingan ukam deyapti. Kraskasi endi polni, oldi orqami, ustiga bir qator tekshirtirib olaverasizlar. Motor rasod, qadovoy korobka, xullas qo'yingki mashinani 0 dan tayyor qilib bozorga olib chiqqanmiz deyapti. Dokumentga keladigan bo'lsa, generalni ham beraveramiz, xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Bu tomonda o'rtoqlar ko'rasizlar. Balon qismining ko'rinishlari, Comfort Max, ichki holat, parotiya, Damas ishqibozlariga hamda avtomashinaning bu tomon ko'rinishi. O'rta eshik chiqib tushish joylari ekan mana stoyka holatlari. Va bu tomon ko'rinish holatlarini ko'ringlar. Avtomashinaning ichki salonlari bizga juda ham ko'p savollar keladi. Urologiya, ginekologiya tomonidan. Mana bu erkaklar shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana singar tribuslarimiz bor. Tribus komplektlar, bu ayollar ham, erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Hop, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana singar Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor va mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa, farzandli bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Juda ham ko'plar bilishar ekan buni, tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemalol zakaz berishingiz mumkin, sizlar ham pastda nomerimiz bo'ladi. Biner kolonkacha, magnitofon, torpeda mana salon qismidan. Verxniy barlar ko'shinning orqa tomon stoykalari, ko'shinning avtomatik patlovlari yaxshi. Boyaqa mosta ham ovozi yo'qmi? Yo'q, ovoz. Benzin yuradimi? Benzin yuradi, gazlar o'rnatilgan. Mosta ovozi yo'q. Ming afsuski, ona orqa tomonni yopishtirib qo'yibdi. Bu bo'lsa pollarini ko'rsatgan bo'lardi. Qani ko'ringlichi, bu tomon ko'rinishini aka. Uka jonim o'ng tomonini ko'proq ko'rsat deydi mana. O'ng tomondan avtomashinaning ko'rinishi. Ko'rasizlar, 100% kraska mashina va balonlari, ichki xonatlari ham yaxshi. Va mana kelar sizga necha xol, dinonim, polik, tarbiyadan ustki qismi, eshiklari ko'rinishi yaxshi bo'lganlar mana va bu tomon ko'rinishi, stoyka holatlari bo'ladi. Hamda avtomashinaning mana orqa tomonidan ko'rinishi. O'ng tomon asosan ko'rsatdik, kirada yurganmiz o'ng tomon ko'rinishi. Holati chiqib tushish joylari.
Dolazı hem yok yenge bölgen maşını minişke tayyo. 4000 kem var yapsız. Variyantı yaplaşıyelik. Variyantı yok akacağım. Maşını alışılığa kere hakem maşını açtı doğrusu şu anda hakkı. Arzana verişen. Arzana verişen. Doğru not verişen. Doğru not verişen. Bu tıste belesin mi gene barize biten mi maşını ki? 3000 de bile biter. Molca şuna. Molca şuna. Bu da olası 3500 bilen bit oladı. Numarınızı ayıp koyayım mı ki? 90'lı. Aha. 509. Aha. 57.00. 57.00. Biraz mingini yenge gece koy beramız mı ki? Haa koy beramız. Koy beramız harcını. Koy beramız namımızla. Sağ ol yakem. Sağ ol. Arkadaşlar huda haklısı koy beramız yaptı. Telefon kılıylar. Zavat sıkı okulu maşaka renk işlep çıkarsayım. Ya bulakçı bulatken arkadaşlar yaraşa atken damazga. Bu baklacanı bir köprak tartıp git yaptı. Aka bu Mahmud 2019 yıl top toza 193.000 yurgan Damas 2 hurmatli vatandoshlar mana sizlarga avtomashinaning ko'rinishi 4 ta 12 balonlar balonlarini ham ko'ryapsizlar holatini va kalpakning ko'rinishlari generalni beramizmi aka generalni o'tkazib olish kerak qayerdagi mashina aka shu yerda mashinasi ekan faqat o'tkazib olishga gaplashamiz va mana salon qismining ko'rinishi chiqib tushish joylari linonim qilamiz ekan poli bilan eshiklari kojin nafshibka ko'tarib tushirishlar mana kelar holati hamda bu tomon ko'rinishi salon qismlari ikki tomon stoykalar aka gazi bormi boy aka metani bor benzinga yuradi metanlari bor akalar 19 mana holat akalar bu tomon ko'rinishlari o'rta eshik holatlari chiqib tushish joylari stoykalar yaxshi akalar Maşinanın qayerda kamchilik var, boy aka? Balon qo'yib oladi. Balon qo'yib oladi xolos. Atak muz, motor, qolgan joy karobkalar. Zo'ra. Yili yangi ekan, o'rtoqlar, baribir so'rab qo'yish bizning vazifamiz. Va avtomashinaning orqa tomon ko'rinish holatlari. Ko'rasizlar. Qayerdagi dedik mashinani? Qayerda mashinasi? Juda qimmat ekan. 6 tariq. 6 tariqdan ham ko'rayotganlar bor, akalar. Hojaga ehtiyot bo'ling endi. Anechi? Orqa tomon ko'rinish akalar. Ana sizlarga. Sizlar pollarini ukam ko'rsat deganlarga mana pol qismlari akalar ko'rdingiz. Yengil puli ham. Pollar. Yengilmi? Va bu tomon ko'rinish holatlari hamda avtomashinaning orqa tomon stoykalari o'rtoqlar. Ko'rasizlar. Kajonim gazlarni ham ora-orada ko'rsatib qo'yganlarga mana gaz pastki qismlarini ko'rishlar. Aka necha pul deyapmiz buni? 7300. 7300 kami bor. Variantga gaplashamizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqd pulga. Maşınınki batteri kısa ki? Maşınınki batteri kısa ki? Bankdan pul versek? Bankdan pul versek, ham bula veradı. Bula veradı. Nakti bitkisi verseniz ki 60'dır 65'ler. Şıtır sen hemen de yenge. Yok, nakti bitmedi mi? Hiç bilgi vermeyiniz ki? En de az bir Bula. Telefon numarınızı ayıp koyun. 90'lı. Aha. 090-77-72. Bula veradı. Ki bazarız versin. Bıra 1000 dolar çöpülüm yetmeyi rahat oldu. Kogani tayyor. Mal koyumu satıp yengilce 1000 dolarını yapıp veremem de gelin gelişe veremez mi? 1000 dolar harcdan yasa yengilce gelişe veremez akeler. Alakaya çıkıyorlar. Akeler damas bir soru gen akelerimiz. Yakıl hoca ulaştılar mı? 98. yıldan korsat yapma. Kras kas kanı kabın? Arka kanatı da var. Arka kanatı da var. Koygan cahit oz. Orka kaput da hem petnosu var. 12 balonlar manake. Hop. Generalini veremez mi? Beriyoruz. Generalini beriyoruz. Koklasaylar, ötküzü bulasaylar. Açınca bunu var ki? Ana bu masaya. Linonum, çıkıp şu cahilerin korunuşları menekeler. Ve bu tamamen korunuşları. Stoyka kolatları koruyorlar. Sinçi kol, tarpeden uzki kısmı. Orka tamamen sidinya, pataloglar. İki tamamen stoyka afşirke. Ve bu tamamen korunuş patalogları. Oldu, orka peçet mi ki? Peçet. Peçete? Musta avaz yok mu? Yok. Avaz yok ha 100 faiz? Yok. Motor rasot. Hadavaylar, karopkeler ki? Bu da olası körü olurdu. Maşın minişke tayyor. Daşı muslayam avazı yok. Hem de melekler. Kolatı. Çap tamam. Stoykaları orta eşikini korsatmak tamam. Ve bu tamam korunuşları. Patologları hem. Yaşı. Benzin yürü hem boyaki? Yürü. Benzin yürü hem. Bu da olası ortalar gaziyen bor. Benim olan alakaya çıkıveriler. Hem de avtomaşinanın orta tamamları. Polların hüküm korsat degenlerge. Anaslar gafta mı şey, orka tamam koğuluşu. Hani pollar şumke, ortağlar. Sizin içi kol, iki tamam stoyu kafşıp ki, patologları. Hem de bu tamam koğuluş koğulukları. Ve ortağlar, bu tamam koğuluşu stoyu kalar. Korup, o yüzden aloka geçik orası. Ve bu koğuluş koğulukları yakışık eder. Gap yok.
Ko'raylikchi. Gaz balonlar bor 65 talik qizilidan. Hakamiz nech pul deydi aka? Aka nech pul deyapsiz buni? 35 million so'm. Variantli gaplashamizmi? Mashinaga barter qilsakchi? Faqat naqdga. 35 million so'm gaplashamiz. 26-27 millionlar atrofiga naqsan yeman desa bo'ladimi? Yo'q, olmayman. Bitmaydi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Aha. 633 45 14. Aloqaga chiqinglar akalar, telefon qilib chiroyli qilib beraman deyapti. Sog' bo'ling akam. Vatandoshlarim, davom etyapmiz. 2010-yil ishlab chiqarilgan. Rangi oppoqqina Damas 2 dan ko'rsatyapman. Ko'ryapsizlar, kojinni mordalarga afshibka qilib qo'ygan. Bu himoya qoplagichlar ancha-muncha kamazlardan tosh sajrasa, hech qanday tegib boshqa bo'lmaydi. Xo'p, kraskasi yurgani qanaqa aka? Kraskasi 100% aka. Yurgani chi? Yurgan qancha edi? 352 000 yurgan, 10% kraska. Balonlarga kelsak, 12 balonlar xudo xolasa yangi ekan mana, ko'ringlar. Green Max tishlari ham yap-yangi, kirlar, paroglar. Hamda avtomashinaning ichki holatlari, linonim qilingan, polik tashlangan, chiqib tushish joylari holati va bu tomon ko'rinishi stoyka holatlari hamda avtomashinaning bu holatlari. Eshiklar afshibka kojinni ko'tarib turgichlar, torpeda va bu tomon magnitofon, sinchi hol, orqa tomon patologlar. Ikki tomon stoyka afshibka va bu holatlarning ham ko'rinishlari bo'laveradi. Xo'p, aka motorda rasxod, qadavoy korobka. Zakonni mosta ham ovoz yo'q. Mashinada xudo xolasa kamchilik yo'q. Benzin yuradi mashina. Benzin yuradi, gazlar o'rnatilgan va aka mana ko'ringlar, bu holat o'rta eshiklari, chiqib tushish joylari, tomon ko'rinish holatlari hamda avtomashinaning bu holatlari, patologlari yaxshi. Bo'laveradi. Pulini ham kelishilgan holatda gaplashamiz demoqda. Ko'raylikchi o'rtoqlar, orqa tomon ko'rinishini mana ko'rasizlar. Holatini nomer ham 767 va mana sizlar spetsialni ko'tarib qo'ygan patologlar, stoklar, afshibkalar dakan sapolgacha hamda bu tomon ko'rinish holatlari. Ko'ringlar. Hurmatli do'stlar. Mana sizlarga pol qismlari. Pol chokki xudo xolasa yaxshi. Bu tomoni endi ko'tarilmayapti. Bu tomon ko'rinish chokki hamda orqa tomon ko'rinish stoyka holatlari. Ko'rib bo'lsa aloqaga chiqinglar. Niyat yo'q. Va bu tomonlari ham yaxshi akalar. Xo'p, qani akamiz nimadir ekan, nech pul der ekan? Ehtiyot bo'ling akam. Voy aka, nech pul deyapsiz buni? 4800 kami bor. Variantga berayli chiroyli qilib aka. Yo'q, variant yo'q. Kelish olmaymizmi? Barter yo'llari nima deb qo'y? Faqat naqd, shtiriga gaplashamiz. Naqdga bitib qolsa kerak bir to'rlarga aka. Yo'q. Bitmaydimi? Nech pulga bermadingiz? 4800 bermadim. 4400 pulni bermadingiz. Bank yo'llarini gaplashamizmi? Nomini o'tkizsa gaplashamiz. Nomini o'tkizib olib, bankdan sizga pul bersa bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. Aha. 39. 39. 77. Oho, nomer ham vaqtli o'dir ekan aka. Sog' bo'ling. 2012-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoqdan Damas 2 akar. 13 balonlari to'tta, ko'ryapsizlar kalpaklari bilan. Yurgani kraskasi buni boyiga? Yurgani 500 qancha ham? 500 qancha ham? Kraskasi qanaqa? 30% 40% kraskasi bor. Balon qismining ko'rinishlari, ichki holat, parokiyar, kalpaklar hamda avtomashinaning bu tomon ko'rinishi, linonim qilingan, sinchi hol, chiqib tushish joylari akar, kojinni afshibkalar, bu tomon ko'rinishi stoka. Va bu tomon ko'rinishlar eshiklar afshibka ko'tarib turgichlar, torpedalarning ustki qismlari, orqa tomon sinchi hol, patolog, ikki tomon stoyka afshibka va bu tomon bo'laveradi. Magnitofon 569 000 yurgan. Aka, motorda rasxoti, xadavoy, korobka, mosta ovoz bor lekin. Mosta sal ovoz bor. Benzin yuradi mashina. Benzinga ham, gazga ham yuradi akalar. Xudo xolasa minarmonga kelishib, bayramona qilib berasiz aka. Xudo xolasa kelar, telefon qilaverasizlar, chiroyli narxlarda gaplashamiz demoqda. Va avtomashinaning orqa tomon ko'rinish holatlari. Ko'ringlar mana orqa tomondan. Pollarini ko'rsatish ruxsatmi aka? Bitta ko'rsataylikchi pollarini. Ushlab qo'yibsizlarda. Aka, sizlarga xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. Bankdan pul bersa bo'ladi. Variant yo'llari chi aka? Kelishamiz. Hozir variantini aka. Boshlanish to'lovi necha pul bo'lishi kerak? 2000 puli borgan beraveramiz, 5 oy 6 oy ketaveradi o'rtoqlar, telefon qilaverasizlar xudo xolasa.
va naqdga ham kelishtirib beramiz. Boy aka nima gap? Masalan, uzilib turib, keyin nima qiladigan, qanday nima qilsa bo'ladi? Mana hurmatli vatandoshlar, ko'rasizlar, pollarini deganlarga pol qismlari hamda bu tomon ko'rinish pollar. Aha, kojinni bu tomon ko'rinishlari hamda avtomashinaning orqa tomon ko'rinishi. Stoklar afishka qilingan, dakansa polga chakalar va patologlarni ham ko'ryapsizlar. Hamda bu hol ko'rinishi chok qismlari, g'ajonim deganlarga ko'rasizlar, hurmatli do'stlar. Aha, holati bog'lasa yaxshi. Boyaga necha pul deyapmiz endi buni? 500 bo'lyapti. 5000 kami bor. Variant 2000 puli borga 5-6 oyga kelar, kelishilgan holatda telefon qilaverasizlar, chiroyli qilib beraman deyapti. Naqdga bitam bir 42-43 larga shtirsan yeman desa. Turgan tepasi bitar aka. Mo'ljal shunaqa. Bermadinglar necha pulga? Qilgan qilichi bermaganlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 33. Aha. 400. 400 7566. 7566. Ha, orqa balonlarni almashtirish kerak ekan o'rtoqlar. Bozoringiz bersin aka. Endi 5 oy 6 oy arzani bo'lgandan keyin o'rtoqlar xudo xolasa yangi yilgacha bemalol 1000-2000 yetmay qolsa telefon qilaverasizlar. 2013 uchtagina joyda petnosi bor. 130 ming yurgan Damas 2. Balonlari 12 balon, hurmatli vatandoshlar. Ko'ryapsizlar bu holatlarini, ichki holatlarini ko'rinishi. Aka generalni beramizmi? Oy, uzr aka. Generalni beramiz o'zimizning nomimizda. Bo'laveradi. Hop. Mashinada nima kamchilik bor? Yo, xolisi minish kerak. Minish kerak xolos. Bo'ldi. Motorda rasvod, xadavoy, korobkalar zo'r. Mustovozchi. Mustozgina bor. Qayerda aka mashina? Andijon. Andijon es chiqib tushi joylari, Lenovo polik, butaman ko'rinish stokalar amakalarga ko'ringlar hamda afshiplar ko'tarib tushirishlar. Xo'p, 133 ming magnetofon, torpeda, orqa tomon sidenye, ikki tomon stoyka, afshivka, patologlarning holati bo'laveradi. Xo'p, yurish turishi ham yo'qdi javob ekan deyapti. Benzinga yuradimi aka? Yuradi. Benzinga yuradi. Gazlar o'rnatilgan. Va mana o'rta eshiklarning ko'rinishlari, hurmatli do'stlar. Bu tomon ko'rinishi, stoyka holatlari hamda bu xot ko'rinishi eshiklari. Patologlari ham joy-joyida. Gap yo'q. Hamda avtomashinaning orqa tomonini ham bir qator ko'rsatadiganlarga voy kehtet bilasiz endi orqa tomon ko'rinishlari. Pollarini ukam deganlarga pol qismlarini ko'rsataman akalar. Mana salonlar akalar orqa tomondan ko'rinishi. İki tomon stoykalari, afshivkalari ko'ringlar. Pollari ham patsvet holatda, bakov afshivkalari ham hammasi joy-joyida. Bu tomon ko'rinishi pollari, shunki o'rtoqlar. Chok kojinli afshivka, bu tomon ko'rinishi chok. Hamda bu xot ko'rinishi stoyka holatlarini ko'rasizlar. Ko'rib o'zlar alobiga chiqinglar. Bo'laveradi va holati ham yaxshi. Gap yo'q. Necha pul deyapmiz aka buni? Qani aka? 5800 kam bor. Variantga gaplashaylik. Variantga beramiz, bankga beramiz. Bankga beramiz. Necha pul beradi endi bunga? 30 milloncha beradi. 30 milloncha beradi. Значит, 2000 puli bo'lsa, naqdga dollarga, qolgan bankdan olib bersa bo'laveradimi? Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Aha. 405 66 31. Aka naqdga necha pulga bermadi sizga bo'lmasa? 5300 berishdi. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Shumkalari bilan mana ko'rasizlar. Baraka bo'lyapti o'rtoqlar. Mana shu yerda men qarang, siz qaytibsiz? Biz 6 aradamiz, tanimayman. Hali yomon gap. Yaxshi. Bergan odam bor, hech kim yomon gapirmaydi. Bu yerga 6 aylar hamcha pishiqroq emas, hamcha dadiroq qo'shavering, to'g'ri. Ishingiz yaxshi yuradi. 50 so'm, 100 so'm kuydiradi, nima qilar? Ba'zi o'sha 50 so'm ham. Bo'l, men xolis odamman. O'shada, ya jizzi nima uring. Ba o'sha 500 ming so'm sizlar pul ba sizlarga. Ha. 400 qo'shdi. 5.5 ming. 400 qo'shdi. 1900. Endi mo'jali 6 bo'lsa, 3600. Mo'jali aytib berdim. Mo'jalani aytib berdim. O'sha 100 bo'lsa-chi, 50 gini beringchi, bermasa. Ya, aytgan ekan, ey. Ye, o'sha 5000 so'mdan chekib olasiz. Bering, odam to'plab olganingiz qarab bering. Bering endi Hoji tog'a, bering. Ey, berib yuboringlar endi. Siplanib ketdik. Bering endi 59 ga. Ey, mana o'zingizlarni ham ko'ringlar, mana hamma kelib qoldi. Xalqni gapini olinglar, xalqni gapini. Qaysi nechiga? 14. Endi necha pulga? 14 da 6000. 14 6000 ga. Toza ekanmi? Toza.
Yili yangi. Modellarda pul ko'payib ketganda. Mana yangi, mana mana. Sizlar o'sha 50 so'mini qo'shing. Baraka. 5950 ga barakani. Ey, to'g'ri. Qo'shmang. To'g'ri. Ey, o'sha 50 ni 21 yuborasiz. Zato buyumni olib qolasiz, to'g'ri? Otingiz nima? Boburjon. Men o'zim olsam 6 ga ham olaman. Ey, qani olayotgan? Bank. Bu jiyanlar. Jiyanlar. Yelen qo'lni bering. 5950 ga baraka. Bering. Baraka. 5950 ga bering. Aka bering, mazza qilib minitsan, aka minarmanlar aka. Minarmanlarga qancha bo'lyapti? Aka 5950 xursandchi. 5950 14. Bittaga ham oshni olgani kelgan, siz oldingiz uchrasiz. Toppa to'g'ri. Ba'da oldingiz uchrasiz. Xursandchilik bilan. Men bir marta ko'rib turibsiz aka. Men Farg'onaga chiqaman. Berdingizmi deb ayay aka, oldingizmi? Xursandmisiz 5950 ga? Berdingiz, berdingizmi maylaringiz? Ha, odamlar o'tkazdi. Ya, buni aytasan endi. Yo, Allah aka. Mana qarang, 500 ta emas bu. Yo, 10 ta sotiladi, 5 ta sotiladi. To'g'ri. O'rtoqlar, baraka buzildi. Berilmadi o'rtoqlar. 50 dollar ustida janjal bo'ldi. Totasizmi? 80 ta limitam bor. Hech bildiyapsiz narxini. 4 milliondan tushib berasiz. 80 ta limitdan. Reduktorlar bilan birga. Bo'ladi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Bilan bilaman. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Aha. Vatandoshlar, 80 ta limitdan bor ekan, 4 million kam bor ekan. Qani? G'ish zavod 93 981 26 66 ga telefon qilinglar. Arzonroq beramiz deyapdi. Bo'laveradi aka. Mashin mashina mana aka, berilmadi o'rtoqlar 14. Hurmatli, hurmatli, ha, nimalar? Hamshaharlar. Aha. Yo'q, yo'q, o'zim. Necha buning? Mashinani oling. Necha? 12-chi yil. Kraskasi orqa bagajda bor. Mashinani gram rasxoti yo'q. Yurgani qancha? Yurgani 300 ming. Generalni beramizmi? Generalni deydimi, boshqa bankka qo'yadimi, hamma yo'g'iga rozimiz. Motorda rasxot, hadavoy, korobkalar. Acha rasxoti bo'lsa, 50 so'm sarflasa 100 dollar o'tib beraman. Bo'laveradi, gap yo'q. Va mana kelar 12 balonning ko'rinish qavatlari va avtomashinaning ichki salonlari. Kichkinchi xol, linonim chiqib shu joylarning ko'rinish qavatlari, bu tomon ko'rinish stokalar. Tarpedan o'zga qismlar aka, ko'raverasizlar. Motorda rasxot, hadavoy, korobka hamma yo'g'iga javob. 50 so'm sarflasa 100 dollar o'tib beraman. Yashdilar o'rtoqlar, patologlari va bu tomon ko'rinish xonalari joy joyda. Gap yo'q, hamda avtomashinaning orqa tomon ko'rinishlari, hurmatli do'stlar, ko'raverasizlar. Pollarini ukam ko'rsatadiganlarga, kolonkachalari bilan ekan o'rtoqlar, kenun kolonkachalar, choklari, kojinli himoya shipkalar hamda bu tomon ko'rinishi stoyka holatlari. Va bu tomon ko'rinishi stoyka. Ko'rib o'zlar aloqaga chiqasizlar. Nech pul deyapsiz buni, boy aka? Acha endi 5800 deyapti. O'tib beramiz. Variantga beramizmi? Variantga endi puliga qaraymiz boshida. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90526 170. Aloqaga chiqinglar hurmatli vatandoshlar. Sog' bo'ling aka. Sizlar vatandoshlar, pulni qilinglar mana mashinalar. Biror ming yetmay qolsa yangilgacha berib yuboramiz. Xudo xolasa. Yordam beramiz bizning o'g'larga. Yashang aka. Rozi bo'linglar. Rozi bo'ling sizlar. Bo'ldi. Nech pulga bo'ldi oxiri baraka? Agar 2014 ko'ryapsizlar, 6000 ga baraka bo'pti. 59. 59.5 ga bo'ldimi? Oxiri 5950 ga ko'ndirishdi-da. Gap yo'q. Et qulluq bo'lsin. Agar 5950 ga 191 ming yurgan maloshni svetda gazlar bilan Damas 2 baraka bo'pti. Qulluq bo'lsin qiz boqqanga, voy to'g'il boqqanga. Agar 96 yilgi Damazdan aka qonimizga ham deyapti, sirroshni sotib yuboraman deyapti. Baradan ko'rsatyapman, ko'ringlar. Kraskasini gapirib qo'ying, boy aka buni. Kraskasi bo'lsa kerak. Polni deb qo'yaman. Agar kraskasini bir qop temirga gaplashaveramiz ekanda, ko'raverasizlar holatini oppo. Dokument qanaqa bitadi? Dokument zakonli. O'zimni nomim. O'z nomingizda. Motor rasot, hadavoy, korobka, mustovoz. Yo'q, uni nimalari yo'q. Unaqa nimalari yo'q, mana aka, ichki holatlarini ko'rinishi. Tarpedan o'sha qismlari, orqa tomon sijini. Aha, patologlar, ikki tomon stoykalar holati. Korobkada jinday ishi bor ekan. Mustovoz bor lekin? Yo'q.
Mustavoz yok. Yok, mustavoz yok. Bo'ladi. Va mana kelar chiqib tushish joylari, stoyka holatlari ko'rib qo'yinglar hamda bu tomon ko'rinish holatlari stoykalar. Patologlari ko'zining verxni barlar, orqa tomonlari silinchi xollari yaxshi. Benzin yurmasa kerak. Yo'q, gaz. Benzin yurmaydi, gaz akalar. Orqa ochlamish qilib? Tegmaydimi deyman buningga? Bitta ko'raylik orqa tomonni. Akalar, xudo xolasa chiroyli qilib beramiz ko'rinyapti. Bu holat ko'rinishi mana sizlarga. Choklari. Orqa tomon choklari. Eng kraskasini polyubomi tekshirtirib olamiz o'rtoqlar, sababi yili ham bu darajada emas, hamda pol qismlari. Mana pollari. Qayerdagi mashina? Yangi qo'rg'on. Generalni beramizmi? Beraveramiz. Generalni beramiz akalar. Nech pul deyapmiz buni? 2.5 kami bor. 2500 kamini qilib beramiz. Variant yo'llari-chi? Variant bor. Variant bor. Yashil puli borga beramiz. 800 dollar puli borga qolgan uzib yuborishga beramizmi? Bo'laveradi. Bo'laveradi akalar. 800 dollar puli borga qolganini uzib yuborishga beramiz deyapti. Kelishamiz. Noldan gaplashsak bo'lmaydi, insofli diyonatli bo'lsak. Noldan? Noldan. Uzib yuborishga qisqa muddatga bo'lsa. Bo'laveradi. Aloqaga chiqinglar o'rtoqlar, yana bitta noldan top qo'ydim. Bo'laveradi. Naqdga endi necha pulga bitadi? 1.5 ga bitami? Yo'q. Necha pulga? Necha pul qildi bozor aka bermaganingiz? Bermaganim 2000 ga juda ko'p pardoz. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94 lik. Aha. 134-67-77. Ana bo'lmasa. 934-67-77. Ana bo'lmasa. Akalar, aloqaga chiqinglar, xudo xolasa, xolasanglar, noldan gaplashamiz. Hozir o'taman aka. Xohlasanglar, naqdga gaplashamiz demoqda Damas 1. Gap yo'q. Bozoringiz bersin.